Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, qadrli ustozlar. Nostandart masallar ruknidagi 50-chi video darsimizni boshlaymiz. Va quyidagi ko'rsatkichni tenglama yechish bilan shug'ullanamiz. Endi e'tibor beringlar. Ko'pincha miyamizga keladigan birinchi fikr, har ikkalasining darajasi 0 ga teng bo'ladigan holatda tenglama yechimiga ega, aks holda yechimiga ega bo'lmaydi deb ba'zida mantiqiy fikrlaymiz. Mana shunday misollarning aksariyatini logarifmlash yordamida yechgan ma'qulroq. Xohlasak demek 5 asos bo'yicha, xohlasak 3 asos bo'yicha logarifmlaymiz. Kelinglar, 5 asos bo'yicha logarifmlaylik. İki tomonni tenglamani logarifm 5 asosni. Ana endi mana bu oldiga tushadigan bo'lsa x kvadrat minus 8x plus 15 diqqat qilamiz. Mana bu 1 ga teng bo'lib qoladi. Endi bu ham oldiga tushadigan bo'lsa x minus 3 ko'paytiradigan logarifm 5 asosli 3. Demak, mana buni 2 qavsga ajratamiz. X minus 3 x minus 5. Bunu ham bu tomonga o'tkazamiz. Ana endi ikkalasini x minus 3 chiqarib yuboramiz. Bu holda bizda x minus 3 minus logarifm 5 asosli 3 teng 0 bo'ladi. Ana endi har bittasi 0 ga tenglaydigan bo'lsak, x ni birinchi qiymati 3 ga, x ni ikkinchi qiymati esa 5 plus logarifm 5 asosli 3 ga teng bo'ladi. Mana shunda ikkita haqiqiy yechimga ega bo'ladi biz ko'rayotgan ko'rsatkichli tenglama. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.